Shaharlarning barcha ko'chalarida ariqlardan suv aylanishi kerak. Bir paytlari yoshligimizda esinglar, har bir ko'chamizda suv bo'lardi. Yo'q bo'lib ketdi. Nimaga? Yo'li bor, shuni tiklashimiz kerak va buni albatta sizlar bilan birga tiklaymiz. Rahmat, mavlayman bunda mahalla raislari jonbozlik ko'rsatish kerak, juda katta. Tasavvur qilgan mahallada suv bo'lsa, qizlarimiz bir paytlari yoshligida kelinlarimiz suv separdi, shipirardi. Hozir suv sepmoqchi, shipirmoqchi suv yo'q. Shuning uchun buni adolatli mana shuni joyiga qo'yishimiz kerak. Bitta Toshkentda tajriba qilamiz. Buning uchun 160 million dollarlik katta dastur doirasida Toshkent shahrida 150 kilometr yopiq drenaj tizimi barpo etiladi. 197 kilometr kanal va kollektorlar ta'mirlanadi. 63 kilometr yangi kanallar barpo qilinib, shaharda salqin mikroklimat yaratiladi. Mana shu yaqinda Toshkent poytaxtga borganda buni mana shu 160 million dollarni biz ko'pdan beri qilyapmiz. Aniq loyihalarimiz ham bor, pulimiz ham aniq. Toshkentda tajriba qilamiz. Viloyat hokimlari qizil qalam bilan yozib olsa, boshqa hududlarda ham Toshkent tajribasini inobatga olib, rahbarlari ham chetdan kamida 25-35 million dollar mablag' olib kelib, kelgusi yildan viloyat markazlari va yirik shaharlarda bu loyihalarni amalga oshirsa, biz sizlardan katta minnatdor bo'lardik. Bu mana shu ekologiyaga, odam salomatligiga katta ta'sir qilayotgan manba.